Hurmatli kuzatuvchilar, barchaga xayrli kech. Hozir bozor ishlarimni pachkalayapman. Ertaga bozorga tayyorlash jarayoni kechyapti hozir. Hurmatli kuzatuvchilar, obunachilar, sizlarni narxi bilan tanishtirib chiqsam, keyin video rasmlarini Instagram, Telegramdagi sahifalarimizga joylab qo'yaman. Hozir bittalab narxini tanishtirib ko'rsatib chiqsam ishlarimizni. Xo'p, mana жемчуг li shokillarimizni pachkalab qo'ydik. Hamma ishlarimizni pachkalab taxlayapmiz hozir. Pachkaga 85 mingdan, donaga 150 mingdan beraman. Bir dona oladiganlar bo'lsa 150 mingdan shokildaklarimiz 160 ga 150 bularni размер i. Pachkaga 85 dan beraman. Pachka eng kami 10 taga. Xo'p, mana bu 2,5 metrligimiz bor. Bularni ham rasmlarini, videolarini tashlayman hozir. 2,5 metrlarimiz. Bularni narxi 99 mingdan pachkaga, donaga 150 mingdan. Xo'p, shokildaliklarimiz qizilidan bor, oqidan bor, tilla rangidan bor. Xo'p, keyin bizda mana bunaqa naqshli ishlarimiz bor. 2,5 ga 2,5 metr, ichiga naqsh tikiladi bular. Bularni har xil nimalari bor, цвет lari bor. Xohlagan размер inglarda, ranglarda chiqarib beraveramiz. Bularimiz 2,5 ga 2,5, ichi naqshli, tanasida o'sha gullari, daraxtsimon shoxlari, naqshlari bor. Ромашка gullari bor, har xil haligi расцветка dagi modellarimiz. Bularimizni narxi 199 mingdan. Xo'p, keyin mana bu modelimiz bor bizda. Bu modelimiz taglari mana bunaqa uchburchakli, хрусталь жемчуг li bo'ladi, mana bunaqa gulchalar bo'ladi. Bularimizni narxi, xo'p, 75 mingdan pachkaga, kamida 10 ta заказ berishinglar kerak bo'ladi. Bular bozor ishi, shuning uchun hozir arzon aytyapman. Donaga o'zinglar bilasizlar, Instagramda o'ta qimmat qo'l mehnati, uni ustiga bu yoqda sexda odam ishlataman. Ancha qimmat yuradi ishchi haqi bilan. Bu mana bu uchburchakligimizni mana bunaqa tilla rangi bor. Mana yaxshi ko'rinmayapti, qorong'i bo'lgani uchun, hozir kech bo'lganda taxlayapman. Xo'p, mana bunaqa uchburchakli modelimiz tilla rangidan bor, qizilidan bor, oqidan bor. Asosan ходовой bozor ish uchun mana shu цвет lar yaxshi ketadi, shuning uchun shulardan ko'proq chiqaramiz. Judayam chiroyli modellar, judayam haligi bozorbop, xaridorgir, zo'r ketadi. Keyin хрусталь liklarimiz. Хрусталь liklarimizni ham har xil цвет da, har xil хрусталь lar bilan chiqarib beramiz. O'zinglarni xohishinglarga qarab chiqaraveramiz. Qizlarjonlar, заказ beraverasizlar bemalol. Xohlasanglar, sotuvga olinglar, xohlasanglar, o'zinglarni to'yinglar uchun o'ramoqchi bo'lsanglar, заказ qilishinglar mumkin. Narxlarini xohlaganinglarcha shu ko'nglinglardagidek qilib, chiroyli qilib kelishtirib beramiz, inshaalloh. Yozaverasizlar Telegram, Instagramdan личка larimga.